Qizlarjonlar, sumkalarimizni yana повтор keldi, har xil ranglaridan, bunaqasidan keldi, har xilidan kelgan, qizlar. Mana bunaqa gullilaridan ham kelgan, bemalol заказ berishingiz mumkin. Bularni bittasi, hammasini bitta bitta video qilib tashlab beraman deb, judayam chiroyli gullilari keldi повтор. Kimlar заказ qilgan bo'lsa, личка mga yozinglar, qaysi rangidan kimga kerak bo'lsa, olib qo'yaman, chunki kechani o'zida kelganida tugab qoldi qancha ranglari. Qolganlarini o'zini gruppaga tashlab tashlab qo'yamiz, yana заказ berishlar. Qaranglar, qanaqa ranglar chiroyli, сочный bo'lib kelgan. Mana bunaqa gullilari ham bor, bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Yana batafsil обзор qilib gruppaga tashlab qo'yaman hozir hammasini, bemalol. Hayitgacha kelganlari shu bo'ldi, ulgurib qolinglar olgani olishga, qolgani endi hayitdan keyin keladi, xudo xohlasa.